2020 yılının 13 aprel günü 40 yaşlı fuqaro Urgut tumani bo'yicha ichki ishlar organlari nomiga ariza bilan murojaat qilib, unda joriy yilning 12 aprel kunidan 13 aprel kuniga o'tar kechasi soat 23:00 larda yashash uyining yonida qoldirgan o'ziga tegishli bo'lgan VAZ 2102 rusumli transport vositasini noma'lum shaxs olib qochib ketganligini va ushbu holat yuzasidan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Olib borilgan tezkor qidiruv harakatlari davomida VAZ 2102 rusumli transport vositasini 24 yoshli yigit olib qochib ketganligi va boshqaruvni yo'qotib avtomashinani ag'darib yuborganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Urgut tumani bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 24 yoshli yigitga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilinib, protsessual tartibda ushlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda.